Ana. Qiyinchilik. Hoji tog'alarimiz, akalar, hoji otalarimiz pensiyani puliga beradigan narxda inshaalloh. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari va bizni muntazam kuzatib boruvchi obunachilar, barchalaringga xayrli kun bo'lsin deya biz video съёмка mizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida boshladik, akalar. Bittadan laykni tirslatib bosib turasiz. Bugungi inshaalloh, akalar, qo'chqorlarni, qurbonlikka tayyorlangan qo'chqorlar, barra qo'zilar, inshaalloh narxlarni chiroyli qilib yoritib beramiz, akalar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, akalar, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yasiz. Inshaalloh bizni videolarimizdan, sifatli va arzon videolarimizdan inshaalloh eng birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasizlar, akalar. Bo'lsa biz boshladik. Oyatullo aka, bugunga necha partiya endi biz obunachilarga? Bugungi uch partiya qo'yimiz bor. 3 partiya qo'yamiz bor. Bor. Yengil. 3 partiya, akalar. Voy, mashalloh, mana ularni qarang. Akalar, mana shularni ko'rib havas qilib qo'ying, akalar. Niyat qilib qo'ying. Innamal a'malu binniyya, akalar. Amallar niyatlarga bog'liq. Inshaalloh mana shunaqa qo'ylarda, akalar, barcha obunachilarimizni Shakka qorasi o'tgan bular. 200 tadan tursin. Kattalari shakka o'tgan. Kattalar, qo'zilari ham bor a? Bor, qo'zisi ham bor, Qo'zisi ham shakka bor. o'tayotgani ham bor, shakka Mashalloh. o'tib olgani ham bor. Akalar, mana ularni qarang. Sonlari nechta hozir bu yerda? Sonlari bu yerda hozir bir Voy, mashalloh, akalar, mana dumbar azizlari. Sonlari bir 25 ta 30 ta bor-da. 25 ta 30 ta aniq emas lekin. Sanalgan yo'q ha. Sanalgani yo'q aka, akalar. Shakka o'tgani ham bor. Qancha bo'ldi aka buni kelganiga? Deganiga 3 kun. Sinovdan o'tdi demak. Sinovdan o'tdi yeb ichishlari. Yeb ichishlar bir hafta garantiya. 10 kun garantiya. 10 kun garantiya, akalar. Ana, gap yo'q. Inshaalloh, akalar, badanlari ham o'ta zo'r kelishgan variantda. Qurbonlikka tayyorlasa bo'ladi mana shularni. Qurbonlikka Qurbonlikka tayyorlari ham bor, yana yeb turadigani ham yeb bor. turgani ham bor. Qo'y suyuq. Qo'y yo'q, akalar, mana. Qo'ylarni qarang. Narxini eshitaylik yo'qsa buni. Narxini shu bir joyga bo'lsa 57 dan ketaveradi bir joyga hammasi. Bir joyga 57 dan. Tanlanadigan bo'lsa плюс минус bo'ladi albatta. Плюс минус. Доставка xizmatlari qanaqa bo'ladi buni? Доставка xizmati o'zimizdan bor. O'zimizdan. Qayergacha? Mana shu Toshkentga doğru ketaveradi. Toshkentga o'zi бесплатно yetkazib beriladi inshaalloh, akalar. Vohalarga ham bor доставка xizmatlari. Bor, bor. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmati bor, akalar. Akalar, mana. Bo'yvaslarni nechiga beramiz bularni hozir? Bo'ybaslari 85. 85. Kichikroqlari 80. Kattalari 85 aniq. Ha, 85 плюс минус da demak, ha? Плюс минус da. 85 плюс минус da, akalar. 90ligi ham bor, endi uni 90 biz Ha. bitta ikkitani aytmasak ham bo'ladi. To'g'ri, mana misol, akalar, mana shu o'ta baquvvat qo'y. Ayblari bo'lmasa kerak a? Yo. Inshaalloh ayblari bo'lmasa kerak, akalar. Aybi yo'q, buni faqat baqish kerak. Qurbonlikqa baqib turish kerak xolos. Baqish kerak xolos, a? Ha, bir Soat sayin, kun sayin o'zgaradigan variantida. qurbonlikka baqishsa bir 5-600 mingdan aniq разница si bor mana shu 20 kun ichida. Ha. Akalar, o'zi ungacha hozir o'z narxlar ham, akalar, kuniga o'zgaryapti. Bugun 5 million olsangiz, ertaga ololmayapsiz o'sha pulga. Kerak bo'lsa 1 million qo'shilib qolyapti. Inshaalloh mana shularni olib qurbonlikka tayyorlasangiz, xotirjam 2 million, 3 million bemalol foyda qilaveradi. Yo'qsa biz keyingi partiyamizga o'tamiz, akalar. Akalar, ikkinchi partiyamizga mana birinchi partiyamizdan qolishmagan holatda inshaalloh buni narxi arzon oyatlarga. Arzon yo'lida. Yo'lida narxni inshaalloh sindirib beradilar, akalar. Bu yerda qanaqa qo'chqor urg'ochi? Hop, ana shu yerda hozir puli yengilidan 6 ta qo'chqorchamiz bor. 6 ta qo'chqorcha. Ha, o'sha baqaveradiganini. Mana oq qanaqa? Mana oq narigi oqlar. Ular bo'g'oz. Bo'g'ozmi? Ha, bo'g'oz. 3 ta bo'g'ozimiz bor. 3 ta bo'g'oz ekan, akalar. Yana bitta qaysi bo'g'oz? O, uni og'di. U tomonga o'tyapti, demak. U yoqqa o'tib. Sariq. U tomonga o'tyapti, akalar. Bo'g'oz. Necha oylik bo'g'oz taxminan? 4 oylik. 4 oy. 4 oy bo'g'oz, akalar, inshaalloh. Tishlari ham yosh. Yoshlari qanaqa? Ikkitish? Yo qo'zi? 4 tishdan. 4 tishdan. Hali 4 tish, akalar, qo'zi inshaalloh buni olaverasizlar. Bo'ybasini nechiga beramiz qo'chqorlarni? Qo'chqorlar 70. 70. 70 плюс i ham chiqadi bu yerda lekin. Ancha 70 yirik. Ha, haligi borganda katta ko'rinaversin. Ha. Demak. Ancha yirik lekin qo'chqorlar, akalar. Narxini eshitaylik bo'lsa buni. Narxi 5 milliondan ketaveradi. 5 milliondan. Ha, 5 Nechi pul xayrisi bor? Xayrisi доставка si bizdan. Keling, ozgina kelishib Bitta qo'yaylik. olishsa ham, ikkita olishsa ham ketaveradi. Keyin ozgina kelishaylik. Nimaga kelishmaydi bular, mana shu oyatlar akamga kelganda deyishmasin. 100 mingdan o'tdik. 100 mingdan, a? 100 mingdan o'tdik. Barakasi bersa, akalar, xayrisini yana tushib beriladi. Aloqa qilsalaring bo'ldi. Доставка xizmatlari o'zlarida. Bo'g'oz sovliqlarimizchi? Xo'p, bo'g'oz sovliqlarimiz 7 milliondan ketaveradi. 7 milliondan Uchalasi. ketaveradi. Yana xayrisi bor, akalar. Yosh narsalar, chiroyli. Yosh, akalar, zotni inshaalloh beraveradi. Haqiqiy lekin lekin mana gigantidan sog'lom qo'ylar. Hamma yo'g'iga garantiya, akalar. Hurmatli obunachilar, 3-partiyamizga parraqo'za hali bo'lmagan narxda, akalar, inshaalloh. Bo'lmagan narxda. Hamma 32, 33, kerak bo'lsa 3,5 ham deyishyapti. Bozorda ham borsangiz, akalar, mana shularni 33, 34 ham olasiz, lekin bilmagan holatda bilmay qolasiz qanday olganingizni, to'g'risi ham, lekin bozorda adashib qolasiz lekin. Bular qanaqa ekan, Oyatlar aka, sonlari nechta bu yerda hozir? Sonlari 110 ta yana bor. Yana bor 110 ta. Qanaqa urg'ochi qo'chqor bu yerda hozir? Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor bu yerdagilar. Akalar, hammasi qo'chqor ekan. 110 ta komplekt bor. 110 ta Ha, komplekt. Bir joyga olishadigan, katta partiya olishadiganlarga ham ishlari bitaveradi. Akalar, arzon inshaalloh, o'ta ham arzon. Foydalangani bo'lsa ancha arzon qilib beradilar, yo'lida qilib berasiz inshaalloh. Hammasi bir joyga bo'lsa, akalar. Yo'lida qilib beramiz. Foydalangan. Taxminan endi necha oylik qo'zi? 4 oylik bo'lganda. 4 oylik. 4 4 oylik. oylik qo'zi, akalar. Mana hammasi standart bir xil. Qayerdiki bular? Bular ana nimaniki? Qashqadaryoniki. Qashqadaryoniki. Tojikiston sort, Qashqadaryodan kelgan. Tojik порода, ha. Tojik sortdan. Tojik порода, akalar. Narxini eshitaylik buni. Narxini 3 million 200 dan qilib beraveramiz. Keling, bitta so'rayman, bo'pti. 3 dan ketaversin. Oyatlarga 3 dan barakasini ketaveradi. bersin, akalar. Tanlab olishga qanaqa bo'ladi tanlab olishga? Tanlab olishaveradi 3 dan ham, farqi yo'q. Gap yo'q. Sotilsa bo'ldi bizga. Ana gap yo'q. Sotilsa xursand bo'ladigan odamlar. Inshaalloh, akalar, mana. Qiyinchilik. Hoji tog'alarimiz, akalar, hoji otalarimiz pensiyani puliga beradigan narxda inshaalloh. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar, akalar. 3 dan ham bittada ketaverar ekan. Akalar, 3 milliondan bitta tanlab olishga ham, akalar, 10 ta tanlab olishga ham, hammasini olishga ham inshaalloh ketaveradi. 110 ta olaman deganlargachi, o'sha hammasini olaman deganlarga necha pul qilib berasiz? Bor, yana bor qo'zi. Yana xayriga o'tib berasizmi? Bor. Akalar, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar, lekin bu narxda inshaalloh aytib o'tilganimizdek har kuni o'zgaryapti narxlar. Bozorda ham bilmagan holatda olib qoldi ko'pchilik. Men o'zim ham juda ko'p guvohi bo'lyapman. Qo'rada ancha arzonu nima bozorga ketaveradida hamma. Bozorga ketishaveradi. Akalar, parra qo'zini mana boqsa bo'ldi. Umuman расход kerak emas, расход qilmay degan obunachilarimizga mana. Barra bu ham o'sha narigilarda juni olingan nimasidan, to'g'rimi? Juni olinganidan. Juni Barralardan. olingan variantidan. Juni olingan variantidan, akalar. Bir xil. Bularni puli qancha ekan buni? Bularni ham 3 milliondan qo'yib beraveramiz. Buni ham 3 milliondan Ha. qo'yib berilaveradi. Barakasini Olgan odami bersin, xursand akalar. bo'lsin. Xursand bo'lsin, sizlar xursand Yana bo'lsalaring bitta bo'ldi. erti bor. Bitta 55 ta olganga bitta mayda bitta erka to'yimiz bor, shuni qo'shib berib beramiz. Mana uni Bekariga bunga pul sanalmaydi. Ha, gap yo'q. Kuzda so'yaveradi buni. Erka to'y Yengil bor ekan, baxt. beraverarlar. Gap yo'q, akalar. Bonus, Shep bonus. bor tamaydi. Ha. Mana shep ham o'zi Shep o'sha ko'rsatib qo'y. Kuzda katta bo'laman degan u. Yo'q. Shashilmay katta bo'lar ekan Ha. sal. Ha, bo'ldi. Ha. Gap yo'q, akalar. Yangi yilga yaqin tayyor bo'laman deyapti. Ana. Bor.